berishimiz kerak. Bu yerda dohiyga o'xshab, likillab, chiillab, alayhib yurardi bir hamma joyini sharmanda qilib. Umuman Moliya vazirligi tizimini men sizlarga aytib qo'yay. Mana shu nima deydi, yil oxirigacha necha kun qoldi? Bir hafta qolgan bo'lsa, bir haftaning ichida ko'pchiliklarga javoblar berib olaman. Ko'pchiliklarga. Kim shu kungacha yurgan bo'lsa pishqirib, o'zini hammadan katta tutib, odamlarga nopisandlik bilan gaplashib, muttahamlik qilgan bo'lsa, boshqa qilgan bo'lsa, hammasini javobini beraman. Lekin men aytib qo'yay. Kiruv deb kim shu paytgacha yurgan bo'lsa, kimdir kiruvga ishga o'taman, boshqa degan bo'lsa, u fikridan qaytib qo'ya qoladi. Endi bori bitta kattaligi rayvalni sidib, bir oy yotib olib, har kuni choy, har kuni haligi obed, daftar e'tibor bu yerdan qiladi bu revidorlar. Yorqinaga to'g'rimi gap? To'g'ri. Daftar e'tibor, yorilib o'linglaring. U yerga borib, yana metrlarga tegajoqlik qilganlar qancha? O'lganlar yaxshi. Muttaham revidorlarda. Borbanglar, meditrani olib ketib aytadi balnisaga borib. Abdug'ulom aka bilasizmi shu maymunlarni? Meditr olib ketdiymish menga. Massaj qilsin. Massaj. O'zingni massaj qilamanmi? Muttahamlar. Toshkent shahar kirusining javobini berib yuboringlar, vabshe bu. Jinnixona qilib yubordi u yerda. Hamma mavullarni ham haydab yuboringlar. Sharmandaga sharmisor bo'lib, bosh vazirdan ham ujdan ichanlarni eshityapman. Bu gaplar bu binolardami, umuman moliya tizimidami, 100 yildan bilan aytilmagan, 100 yildan buyon aytilmagan gaplar. Men hammasini to'g'risini aytyapman. Hammalaringiz bilasizlar, men shu yerda 19 yil vazir o'rinbosari bo'lib ishladim. Juda ko'pchiligingizni o'zim taniyman. Tanimaganlarni eshitganman. Sizlarni ko'pchiliklaringiz meni taniysizlar. Birontang bilan agar men mana shuncha gapni eshitsam, hech kimni ayab o'tirmayman. Hech kimni. Chunki prezidentimiz juda ham qattiq norozilik bildirdilar. Bitta narsani aniq va ravshan tushunib olinglar. Bizni prezidentimiz Moliya vazirligiga ishonmaydilar. Umuman ishonchlari yo'q. Chunki mana shu kecha nima uchun menga bir oy muhlat berdilar? Chunki men kompleks rahbari bo'la turib, mana shu moliya tizimini men tozalamadim. Haligacha ular hammasini har kuni eshitib o'tiribdilar. Har kuni eshitib o'tiribdilar. Hamma haqida informatsiya bor. Qaysing borib, qayerda mas bo'lib dumalab, revidorlar, ev uyliklar odam bo'lmaydi. Ashullalar aytib, nima men osmondan tushdimmi men? Hammalarni bilaman. U bu yerda olim bitta dohiy vazir bo'lardi. U nima deydi, hech nimani ko'rmay, bilmay yurardi. Bo'ri bosarlarni yuboring, bo'ri bosarlar. Bo'ri bosar emas, shakal ular. Shakal! Qara bo'ri bosar. Shakal! O'lakda yeydigan, kuchsiz haligilarga teginadigan, kasalmandlarga teginadigan shakallar. Bu faqat kiruvga tegishli emas. Moliya, qalbanchilik. U bu yerda hamma bilib qo'ysin. Asli Minfinda ko'pchilik bu yerda o'zicha unday-bunday deb yuribdi. Bir payti bir rahmatimda Tursunov degan bu yerda kadr boshlig'i bo'lgan. Uni o'zi birinchi prezident qayda bordi. U bu yerda o'zini peritolchin degan bitta haligisini bir o'zbekchada bir chiroyli so'z bordi, yodimga kelmayapti. O'shasini tashlab ketgan. U peritolchin bu yerda agar millioner bo'lib ketdi. Bu yerda mani gapimni eshitayotganlar ichidan qanchadan qanchasi unga pul berib ishga o'tgan. Zamministrlarni o'sha даже sakray boshladi. Zamministrlarga sakray boshladi. Mana shu Mehriddin kim edi? Mehriddin familiyasi Abdullayev.
Endi bunu hamilab eshitgandi sizlar, lekin endi men sizlar bir tushunishlaringiz uchun bu vazirlikni kirib ketganini men sizlarga tushuntirishim uchun kadrli boshlig'i mana shu mehrdinga yoqasidan olgan. Primom sibisda aytyapman, yoqasidan olib, ya tebe unishlochu degan. Men o'shanda men oddiy zammeristim, mehrdinga aytdim, menga aytmaysizmi, unasim unutdim hozir. Urib o'ldirib qo'yaman, mana shu fantaga olib borib cho'ktirib tashlayman deb. Zammeristim o'shanda. Agar azim o'sha yerda vazir bo'lsa. Nima haqqi bor uni zammeristga sakrash kerak edi. Mana shu fantaga cho'ktiraman deb. Mana shu yerda tashqarida menga mehrdin aytib bergan shu gapni. Mana nima darajaga keldinglar. Ishlar kelib, ay tashlinglar unga. Uni tug'ilgan kunida ham paloncha, bayramda pistoncha hamma kelgan. Viloyat moliya, viloyat kiru, hamma tashlik. Ye moliya vaziriga eng boy odamga aylandi. U millioner, dollardagi millionerga aylandi. Shuning uchun Abdullam aka, men kecha hamma zammetlarga topshiriq berdim. Bitta-bitta top chiqasizlar. Kimni peritol uchun qo'ygan bo'lsa, kimni azim qilib qo'ygan bo'lsa, yo o'sha azimni yaltoqlari, boshqalari hamma bir haligi atrofida yurgan kuchukchalari kim qo'ygan bo'lsa, birontasi qolmay yo'q bo'lsa. Birontasini qolmaydilar. Sekretar bo'lsa ham agar yo'q qilinglar bu yerda. Hammangni bittadan o'ynashing bor. Uncha hammang bo'lmasa ham ko'pchilik. Ey, ham yig'ishtirib olinglar o'zlaringiz. Men erta dushanba kuni ikkita xatga qo'l qo'yaman. Ikkalovi ham o'sha tegishli tashkilotlarga. Men har doim to'g'risini aytaman. Hammamiz qo'rqib qochib yurardik o'sha tashkilotlardan. Men o'ylab yozamanki, meni viloyat moliyamni, kadachetvamni, kiruni, pensiya jamg'armasini alohida nazoratga olib bering deb men o'zim xat yozaman. O'zim har bir narsa haqida ma'lumot so'rayman. U bundan buyon yo mana yana bir karra aytaman. Men prezident topshirig'ini shu qo'pol bo'lsa ham agar og'zimdan qonim kelib bo'lsa ham bajaraman. Men shu ishni bajaraman. Va bu yerda meni agar oralarida ukam chiqsa ham bo'shatib yuboraman. Ukam ishlamaydi. Lekin chiqsa ham agar mabodo o'shani ham bo'shatib yuboraman. Hech kimni ayamayman. O'tirib turinglar. Endi mana shu kazachi ismini men bu kuni senatda aytdim. Hurmatli senatorlar, hurmatli hokimlar, bu yilgi biz kutayotgan profitsitni oldingi profitsitlardan farqi bor. Qanaqa farqi bor? Birinchidan o'sha o'tgan yillari hammalar bilasizlar, ikkinchi etapdan yopardinglar, o'sha hech 25 dan emas, 15 dan yopardinglar. O'zini oqlay, Dilshodni ham haydab yuboringlar kerak bo'lsa agar. O'tirib. 15 danmi, 20 danmi yopardinglar. Ana shu haligacha mayli bu shu dargohda qo'pol qilayotganda katta bo'lganman deman bo'ladi. Umrimni yarimi pashti shu menfenda o'tdi. Hozir aytayapman, ko'zimni olinmay yugurib ellab abib xonasiga kirib ketayotganligi ko'zim oldiga kelyapti-da. Xuddi kirib, biz shuncha harakatni to'xtatishimiz kerak, shunda biz profitit qilamiz. Tak, shuni o'p, u ham dohiy. U yerda ana u bitta boshqa birovga yana taklif qilish kerak deyishdi. Keyin birdan oldin Ashrafxonovga Bahrom dedi yoki keyin Dilshod Nematovichga to'xtat hammasini, yonib ketsin kerak bo'lsa. Ha, byudjet tasdiqlangan bo'lsa, odamlarga xarajat yozilgan bo'lsa, uni nima uchun tasdiqladik? Nima uchun? Bu men sizlarga bir tushuntiryapmanki, unaqa ko'z bo'yamachiliklar bo'lmasdi. Kecha Shavkat Miromonovichni gaplarini, hurmatli prezidentimizni gapini eshitdinglarmi? Ular aytdilar. Xudojliklar kerak emas dedilar, a? Xudojlik degan so'zini eshitdinglarmi? Ular aytdilar, xudojliklar 8% balo battar u.
Ko'rdinglar, men shunday keldim. Ko'pchilik rahbar bo'lgandan menga shu vazifani qo'ydilar. Hech qanaqan yo'g'on yashiq ta'lim qilmadilar. Mana inflyatsiyani ham ochiq aytdik. Yalpi ichki mahsulotni ham ochiq aytdik. Hech qanaqa 8% yo'q. 5.5%. Lekin 5.5%imizni xalqaro valyuta jamg'armasi tasdiqlab beryapti. Inflyatsiyamiz 14% dedik. To'g'ri, bu maqtanadigan emas 14%. Bu yomon raqam. Lekin borini aytishimiz kerak. Nima uchun biz yolg'on gapirishimiz kerak? 11-14 deyapmiz, xalqaro valyuta jamg'armasi ham 13.5-14 deb baholayapti. Oldinchi, oldin 6-7% inflyatsiyadir. Hamma qo'pol bo'lsa ham xalqaro valyuta jamg'armasi yozardi. Bizni hisob kitobimiz bo'yicha bunday. Bizni metodikamiz boshqachadir deb bu yerda bitta haligi mini ekonomikada bitta opa o'tirardi. U ham dohiy, dohiya. Bizni o'zimizni metodikamiz bordir deb inflyatsiyani sanash. Yo'q, piray. Dunyoda 200 ta mamlakatni 199-tasi bitta metodda sanaydi. Faqat O'zbekiston boshqacha metodda sanaydi. Endi bo'lmasa bizni odamlarimizni rangi ham yashil deb aytaylik bo'lmasa. Bizada odamlar yashil rang, ular terisi yashil. Bir xillari haligi nima deydi, yana qanaqa binafsha rang deb aytaylik bo'lmasa. Butun dunyoda boshqacha odamlar, bizada boshqachadir.